Mahallani obodonchiligiga qarash. Skripkaga sim qilaman oma. Dame un grr, Un qué? Un grr, Un qué? Un qué? Un grr. Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onang duosini ol, kelib oyog'ini uqala. Bakir, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Ha, rais buva, qo'lga nima bo'ldi? A, kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. Ha, o'g'lim siyib yuborsinmi, yaxshi bo'lib ketadi. A, kecha 1 yoshli nevaram chichib ham tuzatolmadi. Assalomu alaykum, rais buva. Ya, Kukumbay, qalay ishlar? Qo'limdan chiqarib olib, qo'ltiqni quritib kelyapsiz. Ha, issig'i ko'rmaysizmi? Meni центр ga tashlab qo'y. Yo, rais buva, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganda ichingdan nimadir bunday shu aytib o'tdimi, o'tmadimi? A, yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Buva, qanaqa ish, rais buva? Xotin qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Tur, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ya, indaji, nima qilib o'tiribsan? Yaxshimisan, xabaring bor, o'g'lim Rossiyaga ketgandi-yu. Pul yuborish kerak edi. Aksiya olib, bugun yakshanba, bank ishlamas ekan. O'g'lingga telefon qilib ber. Ey, Nozim zapchasi, qalaysan? Yaxshimisan? Charchamayapsan? Musofirda yuribsan. Sog'lik, salomatlik, tuman boylik. Lekin bitta narsani bilib qo'y. TikTokka kirib, ana qizlarga sovg'a tashlashni bilasan. Ey dema, ey dema. Hozir menga qara, Play Marketga, App Store'ga kirasan, TezPay degan programma bor. Shuni tortib olasan. Asha orqali bu dadangni kartasigacha O'zbekistonga pul tashlasang bo'ladi. Mana issiqda qiynalib chiqib kelmaydi bankka. Keyin mana коммуналка lar ham ko'payib ketib qolibdi-da, qarzdorlik. Asha yerda o'tirib TezPaydan bemalol коммуналка larni to'lasang ham bo'ladi. Tushunding-a? Mo'so so'ramagin, rus qizlarga qaramagin. Chiroyli bo'lib, gunohni biton qilmasdan uyga tez kelgin. So'piltiroq, TezPayni tez tortib olsin. Maryam. Maryam, Maryam, sog'inaman man seni haliyam. Maryam. Ha, potiram yo'l, haliyam polpisliging qolmabdi-da. Hayat şaşırtır hep zaten. Hey, mana bunaqa emas, mana bunaqa bo'ladi. Ha, men benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga minday ko'rindi. Hayat şaşırtır hep zaten.